O'rta, bu yerda hech qanaqa futbolni komandani kiyimini kiygan qiz yo'q. Yo'q, forma kiygan, lekin futbolni komandani formasini kiymagan deb. Shunaqa qilib Barsani muxlisiman deng. Между прочим, muxlis emas, fanatiman. Bilaman. O'zi bu komanda qizlarga mos komanda deb. Nima deysiz? Женский komanda deyman. Demak, siz Realga fanatsizda, to'g'rimi? Oilada nechtasizlar o'zi? 11 ta o'g'ilmiz. O'zinglarchi? Biza ham 11 ta qizmiz. Qarang-ya. Ha, aytdim-ku, qizlarga emas komanda deb. To'ydan keyin El Klasikoni ko'rsataman men senga, qarab tur. Keyingi El Klasikoga tayyormisiz? Biza doim tayyor bo'lganmiz. Sal nari o'tiring. 4 yilda bir marta yutib qo'yib, karlashni qaranglar buni. Yo, anu kabloking bilan ko'ylagingni berib turasan. Ay! Ya! Baba Barsa de palakat.